Assalomu alaykum, hurmatli Taovita kompaniyasi hamkorlari, kuzatuvchilari, hammaga xayrli kun. Bugun men Taovita kompaniyasining eng zo'r mahsulotlaridan biri Omega Nova haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Omega Nova mahsuloti o'zida omega 3, 6, 9, vitamin D3 va E vitaminlarini jamlangan eng zo'r mahsulot sarasiga kiritilgan. Omega Nova mahsuloti hozirgi kunda tug'ilayotgan chaqaloqlardagi черепное давление, qon bosimlari, aqliy rivojlanishdan orqada qolgan bolajonlarimiz va xotira pastligini oldini olishda judayam zo'r natija olib kelinyapti. Omega mahsulotlarimiz boshqa kompaniyalarda omega mahsulotlariga qaraganda judayam sifati 100% halol va sifatli. Boshqa kompaniyalarda tabletka yo kapsula ko'rinishida bo'lsa, bizada suyuqlik ko'rinishida berilgan. Xuddi shu flakonimizda, bu flakondagi Omega Nova mahsulotlarimiz barchasi til ostiga tomiziladi va so'lak bezlari orqali organizmga singib boriladi. Omega Nova mahsulotlari ko'pgina kasalliklarga qo'shimcha sifatida berilib, hozirgi kunda judayam zo'r natija olib kelinyapti.